Hozir ayni damda avtobusni ichki qismidamiz. Ko'rishingiz mumkin, yo'lovchilarimiz bugun judayam ko'p. Hozir esa yo'lovchilarimizdan qisqacha suhbat jarayonini amalga oshiramiz. Buni yaqinroqdan kuzatishingiz mumkin. O'tirib olsam maylimi? Uzr, assalomu alaykum. Qaysi Va alaykum. yo'nalish bo'yicha ketyapsiz? Man Tatariston, Chilni ketaman, Tatariston ketaman. Как? Tatariston. Chilni набережный. Ha, Набережный Челны. Да. Bilet narxini qanchadan xarid qildingiz? 715 ming oldim. Qonuniymikan? Qonuniy ekan. Oldin ham avtobus reyslaridan foydalanganmisiz? Ha, oldin ham ko'p borib kelganman, shuning uchun ha, pastdan avtobus bilan qatnaymiz. Qulayliklar haqida nima deya olasiz? Qulaylar, rahmat, zo'r bo'ladi. Yashasa bo'ladi, Rahmat. sizda bo'ladi. Shopirlar, nimalar, mana bu ishlaydigan qizlar, nimalar hammasiga rahmat, zo'r. Biletni qayerdan xarid qildingiz? Ofisdanmi yoki Kassadan, kassadan xarid? 10-kassadan oldim, bilmayman necha oxiridan. Да. 9-10-kassalar 9 bo'lsa, xalqaro yo'nalish bo'yicha. Xalqaro yo'nalish. Zaryadlik joylari ishlaydi, bemalol telefoningizni Ha, zaryadchik, sharoitlar bor. Ovqat Foyda- yeydi. Да, shunaqa, rahmat. Rahmat sizga, yaxshi yetib oling. Uzr, sizni ham bir minutga mumkinmi? Yaqinroqdan. Ha. Qaysi yo'nalish bo'yicha ketyapsiz? Ya biza Moskvaga ketyapmiz. Moskvaga bilet narximizni qanchadan xarid qildingiz? 865 mingga. 865 mingga. Sizga bilet narxlarimiz qulay keldimi? Nima qildimi? Bilet narxlarimiz ma'qul Ha, keldimi? Zo'r, normal. Boshqalarga ham tavsiya qilarmidingiz? 100%. Rahmat kattakon, sizga oq yo'l tilaymiz. Yaxshi kunda ko'rishguncha. Rahmat, yaxshi yetib olinglar. Qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting. Agarda sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslarimizdan, albatta, YouTube'ga chiqasiz. Ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, joyingizni biroq qo'yishingiz mumkin. Bo'ldi, YouTube'ga chiqazamiz. Rahmat, yaxshi yetib olinglar.